kaç gram olsa verir bunu. Isı yusun bu. Rahmat. Sağ ol oğlum, sizler yerak mı? Açam ben de falan etsem. Assalamu alaykum. Sağ ol. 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 Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar, aziz Andijon ahli, yurtdoshlar. Mana biz Dumlarda burungi bilmayman qaysi asrga qaytib keldik. Kechadan beri shu ahvoldamiz. Mana nimadagi Andijon shahrining soyidagi mana Dumlardagi ahvolda qaraylar. Na gaz yo'q, na svet yo'q. Biz burungi zamonda o'tin yaqib, choy qaynatyapmiz. Ishga shoshilgan holatda. Biz hozirgi yomon kayfiyatda qanday jamiyatga naf keltirishimiz mumkin? Qanday foyda keltirishimiz mumkin? Hurmatli fuqarolar, katakonlar, bir qarab qo'yinglar. Birinchi shaxs Salom Abdovaliyev bo'yicha javob bergan bo'lsam, bizni o'sha tergov qilinayotgan jinoyat ishi va yuqorida aytib o'tilgan tezkor ishlovlarimiz jarayonida ushbu shaxs o'zida noqonuniy ravishda qurollar saqlab kelayotganligi to'g'risida ma'lumot olingan edi. Shunga asosan shu ma'lumotlarga, ya'ni tezkor faoliyat asosan amalga ishga tezkor faoliyatni amalga oshirib, shu jinoyat ishi doirasida bizni tintuv o'tkazib, uydan haqiqatdan noqonuniy ravishda qurol olinayotgan saqlanib kelinayotganligini aniqlab, tergovga tegishli ravishda hujjatlarni taqdim etdik va dastlabki tergov hozir olib borilmoqda va 248-moddasi ikkinchi qismi bilan bu yerda mana Ibragimov Zafar aka o'tiribdilar. Adashmasam 248-moddasi ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va ularga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq tayinlangan. Ikkinchi figurantimiz Qudratullayev Baxtiyor Zaparovich bo'yicha degan bo'lsam, bu shaxs bo'yicha ham shu ko'pdan-ko'p operativ ma'lumotlar kelib tushgan. Hozir ham ko'pdan-ko'p ma'lumotlarimiz bor. Bular hali hammasi ishlov jarayonida. Tergov bilan har kuni deyarli bu masalani muhokama qilib, ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Bu shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-chi qismi, 276-moddasi 2-chi qismidan ayb e'lon qilingan. Bu shaxs ham qamoqqa olingan. Sağ olun.